Tushunsa, to'y zo'r bo'lyapti, zo'r ashulalar bo'lyapti, yuring, qistirib beramiz, aka. Shartmi, qistirish? Zo'r ashulalar bo'lyapti, yursangiz, aka, yuring, yuring, ya. Shartmigina? Zo'r bo'ladi, yuring. Xato bo'lmasam, tabriklashadi. Kuyov, eng go'zal dunyo. Nima yurishanda, voy ko'ylaging, kuyov. Yurakka o'tib o'tganlarimizni. Aka, odammas ekansiz. Man qani topolmay qoldim, yo'q bo'lib qolding. Man qarasam o'zi. Yuring, qistiringlar, aka, qara ashulani zo'rligini. Yuring, yuring. Yursangiz. Ha, Haliga qistirmayman-da. Ha, hozir. Hey, ha, aka. Ya qanaqa odamsan? To'y zo'r bo'lyapti, qarang. To'g'ri. Hozir majburlab olib kirib qistiring deding, to'g'rimi? Ha. 5000 qistirdim. Nimaga yana man 5000 imni qo'shib berasan? Ya, to'y qotgan odam bo'lsam. Ya, aka, ashula aytayotgan qiz xursand bo'ladi, aka. Manga nima ashulani pulini boshqa yoqdan ishlayversa? Ammo beraman shu 5000ingizni. To'y boshlanib dan anaqa qiladi. Ber 5000. Hozir asabim buzilyapti. Beraman. Ma'lum. Man 5000 dan tashqari yana 5000 anaqa majburlab olib kirgansan o'sha. Menga qara. Man 200 mingni bergin deb bo'ldi mana. Mana shunga rozi bo'l. Menga qistirding hisob. Ammo Ya, aka, o'zi 200 ming to'yini berdim-ku. Ha, endi 200 ming to'yini qo'y. Manini o'ynayotganimda qistirding. Ustimdan chochib yubording hisob. Ammo bo'ldi, bor, bor, bor. Ha, yaxshi. Ha, odam ancha xotirjam bo'ldi. U